Assalomu alaykum barchaga. MMA Chog'ona kanaliga xush kelibsiz. Nursulton Ro'ziboyev bilan noyabrda jang qilish kutilayotgan braziliyalik jangchi Caio Baralho yana trash talk qilishda davom etmoqda. U Ro'ziboyevning 2021-yil 12-sentyabrda Open Fighting Championship ligasida yana bir braziliyalik Alex De Paulaga qarshi o'tkazgan jangini kelishilgan jang deb iddao qilmoqda. Jangda Ro'ziboyev raqibi ustidan 1-raundda g'alaba qozongan. Caio'ning Ro'ziboyevga bunday ayblov qo'yishiga nima sabab bo'ldi? Buning hammasi ularning onlayn tortishuvidan boshlandi. Marhamat, kuzating.